Mana shu videoni do'stingiz sizga jo'natyaptim. Bilingki, siz ro'za oyida bitta kayf qilib, masaj olib, dam olish qarsiz. Qani ketdik. Bratim, boshqalar qanday bo'lyapti? Kayf, maza qilyapman. Men buni foydasini juda yaxshi bilaman. Aka-ukalarimizga ham bir tushuntirib o'tingda, aka. Bu boshqamiz kidr, обычный taxtadan bo'lmagan, ya'ni kidrning o'zini bizning organizmimizga полностью foydasi bor. Teridagi polna teshiklarni hammasini ochib, teri nafas olishni boshlaydi. Bundingizda qanday nafas olasiz? Ahmoq olishni boshlaydi. Upkalarga, bronxitlarga, shamollashlarga, prostataga erkaklik tarafidan juda yaxshi foydalari bor. Sovuq mamlakatlarda yuribmiz-ku, o'shanga sovuq urganlarni hammasini chiqaradi. Xullas, keladigan joyida Spirt bilan обработка qilib olamiz полностью. Hijamadan oldin обязательно разогрев тела. Hamma o'ylaydi kesgan vaqtda og'riydi. Og'riq umuman absolyutno bo'lmaydi, qo'rqmaydi. Hijama bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan sunnat bo'lib kelgan amal bo'lib, o'limdan boshqa hamma kasalliklarga foydasi bor. Ya'ni bosh og'riqlariga, tanada mana terilarga har qanaqa dolinchalar toshishlariga, bel og'riqlariga, vaspaliniyalarga, shamollashlarga, varikozlarga, oyoqlarni tomir tortishiga juda yaxshi foydalari bor. ro'za oyida turibmiz hozir. Kelib hijama olsa og'iz ochilib ketmaydimi? Hijama ro'zani buzmaydi. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'zlari ro'za vaqtida ro'za tutib hijama olganlar. Ikkita taraflama organizm tozalanadi. Xullas, kelib olaversa bo'ladi. Bemalol olsalar bo'ladi. Bitta yana sizdan so'raydigan narsam bor. Meni nomimdan keladigan aka-ukalarimizga bir skidka qilib bermaysizmi? Juda yaxshi skidka qilib beramiz, biroq bundan oldingi qilgan manualniy terapiyamiz, ya'ni qirsillatish protsedurasi 1,5 ming rubl turadi. Kimda kim jo'rasi bilan keladigan bo'lsa, jo'rasini olib keladigan bo'lsa, ikkalariga ham 1,5 minglik protseduramizni besplatno qilib beramiz. Короче, 3 ming rubl skidkada ketadi. Jo'rangizni olib kelsangiz meni nomimdan. Gap yo'q. Bo'lmasa, hurmatli do'stlar, ekranda adreslarni ko'rib turibsizlar, telefon raqamlarini ko'rib turibsizlar. Yana opisaniyada ham bo'ladi. Moskvada bemalol jo'ralaringizni olib kelaverasizlar, mazza qilib, mujizkoy kayf qilib, damda olib, savobchani olib ketasizlar. Bitta like bo'lsin va videoni eng yaqin jo'rangizga jo'natib qo'ying.